Uyda o'tirib biznes qilaman degan ayol qizlarimiz uchun ishonchli mana sizlarga ish. Soch sprey, shampun 300 ming so'm, наличиda скидкаda 250 ming so'm qilib beramiz. 200 ming so'm ham qilib bera olamiz bonuslari bilan birga. Kuchli dog' krem 350 ming so'm, скидкаda 250 ming qilib beraman. Bu ham bonuslari bilan, garantiyasi bor. Tovonga qarshi krem, qo'l tovon yorilganlarga bor. Bu ham garantiyasi bor. Buni скидкаda 50 ming so'm qilib beraman, sotilish narxi 70 ming so'm. Kuchli dog' krem, bu ham 350 ming so'm. 250 ming qilib beramiz bonuslari bilan. Xohlagan narsani tanlab oladilar bonusga. Kimga kerak bo'lsa, yozinglar. Kiprik qosh o'stiruvchi gel, ekilgan kipriklarni, to'kilgan kipriklarni o'rniga yangi chiqazib beradi, qalinlashtiradi. Ozuqaviy, vitaminli mahsulot, 100% tabiiy. SPF, quyoshdan saqlaydi, yoshartiruvchi krem, tanani, yuzni yoshartirib, yuzlarni mayinlashtirib beradi. Улиточный krem, dog' krem, ajin krem, juda ham yaxshi effekti bor. Kuchli тоналка, kuchli гиалуронка, chuqur namlaydi, quyoshdan saqlaydi, ajinlarni yo'qotadi. Terlashga qarshi sprey, yosh tanlamaydi, talabalarga ham, o'quvchilarga ham bo'laveradi, erkak, ayolga bo'laveradi. Soch shampunimiz juda ham effekti yaxshi, spreylarimiz ham bor. Набор sotiladi bular ham mana. Kim uyda o'tirib daromad qilmoqchi bo'lsa, bemalol yozib yo telefon qilishlari mumkin. Kosmetologni noldan boshlab tushuntirib o'taman. Платный bir oyda o'rgatib, daromadlarga chiqib olasizlar. Kimga kerak bo'lsa, yozinglar yo telefon qilinglar. Narxlarini kelishamiz. Угри болтушкаlarimiz, угриlarni tagidan yo'qotib, пенкаlarimiz bor. Mana, juda ham chiroyli, barakali. Kimga kerak bo'lsa, yozinglar, qizlar. Наличиda bor mana, hammasi garantiyali, 100% tabiiy. Xo'p, keyin ham o'zlarini nomerlarini qo'yib qo'yaman. Ayol qizlar bemalol telefon qilaverasizlar. Xo'p, доставкаni iloji boricha kelishinlari telefon qilaverasizlar. Hammaga rahmat. Videoda qizlar, ayollar o'zlarining gruppalariga tashlab qo'yasizlar degan umiddaman. Rahmat.